bo'stonliq tumanidan yuborilayotgan murojaatlar turkumini davom ettiramiz Aynan shu tumandagi qo'shqo'rg'on qishlog'ining deyarli 80% aholisini suv bilan ta'minlovchi 15 besh kilometr uzunlikdagi ariqdan bahor yoz oylarida foydalanishning imkoni bo'lmaydi qishloq aholisi esa suvsizlikka mahkumdir mana 20 yildirki ushbu muammo o'z yechimini topgani yo'q deydi murojaatchilardan biri yana bitta muammo borda bizani qishlog'imizda kanal bor bu kanal soyez paytida davlat ixtiyorida bo'lgan kanal edi u kanal mana bir marta ham kovlanmay mana hozir hozir m ichki kanal qilib qo'yganda u kanal hozir kamida qo'shqo'rg'on qishlog'ini sakson foizini sug'oradi u kanal ana shu bir marta kovlanmayapti mana ko'pchilik xalq pul yig'ib bir ozgina kovladi yarmigacha endi suv mau ichimlik suv emas u agarat sug'oradigan suv o'shani kanalimizni biza yozib bordik mana anaqa manyerda doktorimiz bor edi doktor bilan biza toshkentga anaqaga bordik vazirlar mahkamasiga bordik qonunchilik palatasiga bordik ayda nurafshonga bordik bir narsa o'zgarish bo'lmadi kovlab bermadi kanalni boraman oxirida olov degan bir zam hokim bor edi e doda nimaga kelyapsiz deubordi oxirida man aytdim kovla berma qilman u suv xo'jayignini rahbarini ko'taryapti tur qilib ber dib man aytdim bu bolani ekskavatori yo'q qanaqa qilib beradi man aytaman bu suv xo'jayigi tuzib qo'yishdida ekskavator degan narsasi yo'q u yerda qanaqa qilib oylayapti qaysi vijdon bilan oylayapti man bilmayman ularni bundan bir narsa ish qilmasdan turib oylik olib bo'ladimi bular eng yetak tomonda bir orzgina pastda suv ichadigan boshqa l abay degan kolxozga o'tib ketadigan kanalni davlat hisobiga qo'yib qo'yishibdida bu ikkita qo'shqo'rg'onni o'rtasidagi damari damari bilan tepadagi damari degan kanal bilan o'rtadagi sholarini odamnar o'zi kovlarmish o'shanga kirgizib qo'ygan kolxozga boshchi bo'lganlar o'ylamaganki bu qo'shqo'rg'on bir sakson protsenti mana shu tepadagi kanaldan ichadi bizaga pastdag kanalni nima keragi bor demagan u abay ichadi undan ko'proq yo'sha ularni o'ziga kirgizib beradi davlat hisobiga bizaga mana ularga o'shani davlat hisobiga kirgizib bersa davlat boshidan og'ir o nari nimagacha abayni etagigacha ketadi u kanal ana o'shani nima qilish kerak bu kanalni odamlar burun o sovet tuzilmasidan oldin qo'lda kovlagan kanal u Damariq degan kanal yozib borishdi bular suv xo'jaligiga ham bordi ham bordi bularni pisan qilmadi, keldi vatxozdan bir ikkita yosh bola bilan bir ayol eski ishlagan ayol ekan osha o'sha ayol aytdi man damarigni otlarini aytganda damarig o'sha kanalni otlarini ham o'zgartirib yuborganda de bular Damariq degan kanal yo'q oqtosh dam deb da qo'yibdi oqtash sholi deb qo'yibdi oqtash mana biza turgan joyni mana shu pastdan mana shu tu tagidan ketgan kanal yo'q bo'lib ketgan u kanal ko'rdingizmi mana qanaqalar bu kolxozga boshchi bo'lganlar mana shunaqa qilib ketgan mustaqillikda mana xalq shirillab yotti mana ketma ketman ko'tarib kanaln bo'yida chopib yurishadi yolg'on bo'lsa gapirishsin suv xo'jaligi rahbariga aytsam mani balansimga o'tkazib bermayapti deyapti suv xo'jaligini balansida qolib ketgan u suv xo'jaligi quruq u bizadan pul olyaptida u bir nima deydi bir kanal qazib berishga biror bir imkoniyat qilishga bir texnikasi ham yo'qda mundoq olib qaraganda suv xo'jaligi bor rayonniki ularni balansiga o'tmagan manga o'sha kuni sizlar ana qilganlar manga telefon qil deputatiga ma'muriga nima qil man aytdim uni qazish kerakku bilasiz necha yillik muammo man yigirma yildan beri fermer bo'lsam shu muammo bilasiz dedim bilaman ma'mur endi mani balansimga bermayapti mani unga mablag'im yo'q deyapti endi bilasiz davlat baribir hamma narsaga qarab pul ajratadi endi man ekish to'g'risi rayonimiz vatxo'zida bitta ekskavator ham yo'qda hech narsasi yo'q hech narsa qolmay quruq bitta imorat qolgan bo'ldi o'tiribdi o'sha haligi bu aytganlaridek oylik olyapti bo'ldi faqat vazifas suv bilan ta'minlab berishdi işte xalqqa fermerlarni bitta ichida endi bitta fermer bitta xalq emas hamma ichida mana shu kanal yetti kilometr o'tib ketsa hozir mana bog' ko'cha mahallasi deymiz o'zimizniki oddiy olganingizda bir yuz ellikta xonadon borda bir yuz ellikta xonadoni o'zi ham suv kam bo'lib qoladi bundan mana buyoq pastliga o'tib ketadi hammasi u bir biriga ulanib sakson foiz yerini xalq bilan umumiy olganda shu damarx kanali ta'minlab beradi suv bilan bu kanalni davlat foydasidan uch yil to'rt yilda bir kavlab beradigan qilish kerak o'sha burun o'shanaqa davlat foydasida bo'lgan o'sha balansdan qilsin bu o'shanda yaxshi bo'ladi bular aytayotgani bilan Ayt bu bu nima qilmaydi bular davlat balansiga o'tkazib bersin deyotgani yo'q davlatni da balansiga o'tkazib bersa постоянно kovlanadi haligi loyiha ham bo'lmaydi xalq undan nkeyin buyerdan yaxshi foydalanadi o'sha kanaldan vo pastgacha voyaga haligi hech kimga ki kerak emas kanaldan avayiga o'tgan kanalni davlat foydasiga qo'ygandan ko'ra mana buni qilib bersin man qo'shqo'rg'un qishlog'iga o'sha bo'ladi